Ташади! Халоков! Вауның Рақибі айыздары күтіп оламыз. Егоров! Joyda turishdan charchadingizmi? Odatiy chegaralardan chiqib, hammasini o'zgartirishni xohlaysizmi? Marafon bet saytiga o'tib, muvaffaqiyat sari qadam tashlang. Omadingizni sinab ko'ring va g'alaba ta'mini his eting. Marafon bet bilan hayotingizdagi yangi imkoniyatlarni kashf eting. Stavkalaringizni oshirishga va boshqa darajaga o'tishga tayyormisiz? Unda haqiqiy g'oliblar dunyosiga xush kelibsiz. Marafon bet. Biz bilan o'ynang va g'alaba qozoning. Uchrashuv 2-raund. 1-daqiqa 58-soniyasida o'z yakuniga yetdi va unda nokaut bilan g'alaba qozonmoqda. Abdumalik!